Aleyküm. Karantinde uyuyla oturup rasyalarda zerikip oturgan insanlar bizardaki seriallar, bizardaki çıkadigan videolar hamması hakikat, realni hayattan olingan. Şu için yaşlıgın, moşni, soçni joylaşıp olasılar. Keçanı özü koygan videom, primo eferimdaki oşa Türk'te Tojikistonlik hatunumdu zorlap bir yıldan beri zorlaştı deyip bir müracaat düşken edi. Onu gördüler benimce. Başka kanallardan hem gördüler. Endi dostlar, hazır siz eşitmişsiniz mi Ha işte. Nuruddin? Eferimde boşu da aytıp koyamam. Boşu da aytamam. Eğer mobodo siz zariyatınız tüylü, sizden soradım. Hamas normalli. İyi, men berekken savollarga cevap biraz. Doğru mu? Ha. Tamam. Endi dostlar mana hozir bitta narsani ogohlantirib qo'yaman общий hammaga. Agar mobodo Nuriddin telefon o'chib qoladigan bo'lsa, barcha chiqqan narsalar, barcha chiqqan murojaatlar yolg'on bo'lib chiqadi. O'chib qolsa. Agar сразу связьga chiqmasalar, chunki zaryad o'lib qolishi mumkin, internet o'chib qolishi mumkin, lekin сразу bizlar kutishga ham harakat qilamiz do'stlar. Endi men nima demoqchiman? Hozirda mana Türk kişi hotunumda zorlab ketdi. İyi, men bu narsani to'g'ri tushundim va qabul qildim, bo'ldi. Hakikaten ham hotunum begunoh ekan deb aytdingiz, doğru mu? Hotuningizni Ha, kechirdingiz, doğru. hotuningiz bilan yashayapsiz, doğru mu? Ha, topata. Endi bitta narsani hisobga olamiz dostlar. Agar mobodo men tanganing ikkinchi tarafini ko'rsatib, bu narsalar yolg'onligini ko'rsatib isbotlaydigan bo'lsam-chi, bunisiga nima Yulduz, deysiz? hamma haqiqat. Yo, Hamma men harakat haqiqat deydi qilaman, Yulduz. men harakat qilaman i o'zingiz bu narsaga shunday harakat qilamanki, men o'tirgan yerimda, o'sha O'zbekistonda o'tirgan yerimda men harakat qilaman. Hozirda o'zi primo efirda ozgina bo'lsa ham mana shu narsani ozginami, ko'pmami? Bu narsani men kechadan beri butun O'zbekiston va Tojikistonlik diasporlar, o'sha O'zbekistonda O'zbeklarda yoki Tojiklarda qarab yuradigan akalarda hammasini oyoqqa turg'izib, kechadan beri kamida 20 ming odam uxlagani yo'q. Bu narsani ko'rib asablari buzilib. Shu uchun shunchalikka, agar qo'pol qilib ko'cha tiliga aytadigan bo'lsam, shunchalikka kapat qildikki, невозможно narsani bizlar topdik. Endi ertangi efirimda, hozirda aytib qo'yaman, ertangi efirimda do'stlar, Xudo xohlasa o'sha to'rtta bola bilan uchrashuv bo'ladi. Ularda как положено ular bilan suhbat bo'ladi. Как положено O'zbekistonda diaspora, Tojikistonda diaspora, как положено ularda qo'yib turib, o'rtaga qo'yib, sizlarni ham chaqirib, hamma narsa ochiq oydin suhbat bo'ladi. Buni ham o'sha iltimos qilamiz. O'sha bo'layotgan murojaat suhbatlarni videosini olib kanalimga joylashtirishgan. Chunki bu yerda hozir aytilgan gap, to'rtta tojikistonlik dedik. Mana shu to'rtta tojikistonlik butun bir tojikistonliklarni yaxshisini ham yomonini ham hammasini opishi, tipa baribir nomiga dog' tushishi bo'ladi-da bu narsani. Biz xohlamaymiz. Butun bir O'rta Osiyoda O'zbekiston tojikistonliklar prosta malades sizlar, aka uka bo'lib shunday mehribonsizlar bir birlaringga degan gapni, shu naborotini aytishini xohlamaymiz bizlar. Bizlar xohlaymizki hammasi tan olishi kerak O'zbekistonlik, tojikistonliklar har doim bir biriga mehribon bo'lganini. Endi gapni qisqartiramiz. Mana meni hozir ayolingiz, opangiz hamma eshitib turibdi-ya? Ha, işte yaptı. Ayolingiz aytgan gaplar rostmi, yolg'onmi? Rost, hakikat bu. Haqiqat. Значит, ayolingizni og'zidan chiqadigan gaplar haqiqat. Hakikat, ha, bizde Endi men aytmoqchiman, bizde kız to'xtang. hakikatler bu. Endi to'xtang. Men aytmoqchimanki, значит, ayolingizni gunohkor deyish niyatim yo'q. Bu yerda ishoninglar, men o'sha sizni ayolingizni tarafini olib, sizni ayolingizni o'sha kelinchakni oldindan aytib qo'yaman. Agar mobodo o'sha kelinchakka, shu singlimizga qanaqadir bir bosimlar, qanaqadir bir ugrozalar, bitta chertadigan odam bo'lsa,
butun bir halk turuptu. Men halkı butun bir halkı şuna ayakta turguz olamam. Çünkü men düşünüp yetkenim, men ozu koyup körüstemansılar ya. Eşittirip körüstemem. Endi dikkat bilen eşitasılar. Hamaların, iltimoslulardan. Fakat bir tabi like basıp koyasılar. Ertege an, toçını anıgı ertege bölüldü. Lekin hozun menge kegen malumot, menge kegen narsa. Siz hotuninizde avozunu acilat olasınız ha? Böyle. Fakat bir tane narsa ayıp koyay. Agar mobodu, men mana şu narsanı hakikatten hem yalgınlığını agar ispotla olsam. Agar hakikatten hem yalgın bu çıksa. Men ispotlashga harakat qilayotganim yo'q. Men prosta hamma narsa mirni. Hamma narsa mirni. O'sha yolg'onlar bo'lsa, yolg'onlar ochilishini xohlayman. I bizlar butun bir YouTube'da ko'rib turgan sizu meni, mana shu ko'rib turgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bizlar yana va'da beramiz sizga. Siz de o'zingiz eshitapsizmi meni? Agar hamma narsa yolg'on bo'lib chiqadigan bo'lsa, o'sha kechirim so'raydigan insonlar kechirim so'rab İ siz va'da berin ki xotiningizni ko'chaga taylab qo'ymaslikka. Yo, men har qanday vaziyatda ko'chaga tashlab qo'ymayman. Mana va'dangizni hozir butun bir o'sha YouTube tarmog'idagi hamma eshitib bo'ldi. Endi diqqat bilan eshitasiz. Diqqat bilan eshitasiz. Mana qo'yib berman uni. Eshitsin. Eshiting. Tak. Kim o? Eştiniz ha bu. Bu hotuninizde avozu. Eştin. Eştin. Hazır bu oranda Yedi boyuğuyla gavuttur abi. Minde güvahım var diyor ki. Hangi güvah? Dakazatüstü. 100% ne? У меня есть записи. Она есть от тебя, Ютубка. Стояла видеокамера. И, кстати, в комнате, потом здесь, на кухне. Вот. Пошла, да? И с Ларахони Ларги. Камера вот сюда. Да, вот так вот я. Opaman bo'lgan chunki opaman betdan Temur bilan gaplashib o'tirardi i biz yo'qligimizda qatan bilan gaplashgan bitta men bo'lmaganman betda opam bo'lgan opam Temur bilan gaplashib hech kim bunaqa narsa hech kim yo'qligida bo'ladi opangiz qaynog'ingiz endi do'stlar pauza berdim men hozir просто sizlarga ozgina bo'lsa ham ma'lumot berib tushunib eshitinglar bu narsani do'stlar bu yerda qo'yayotgan diktofon zapis bu diktofon zapis o'sha murojaat bo'lganiga o'sha bir inson o'zimizni o'sha o'zbek imonli insofli inson borib yana o'sha ba'zi bir сотрудниклар borib bu narsani уточнить qilib bu kelinchakdan olingan kelinchak bilan bo'lgan suhbatni diktofondagi zaps hozir bu yerdagi akamiz mana eshitib o'tiribdilar mana eshitib o'tiribdilar prosta endi bizlar endi to'g'risini ertaga уже уточнить bo'ladi chunki u tojikistonlik aka-ukalarni u bollarda u insonlarda ko'ryapmiz işte oddiy insonlar rasmdan oddiy kambag'al bir xuddi bir robotchi bir insonlar prosta tuhmat qo'ymaylik chunki bu yerda hozir butun bir O'zbekiston bilan Tojikistonda bir birovga nafrat uyg'onib ketishi mumkin shu uchun ham do'stlar diktofondagi videoni mana bu zapisni qo'yib beraman bu akamiz va sizlar bu oila va sizlar eshitib turasizlar vaqtida unaqa ish bo'lmaydi u aniq tushunarli narsa hech kim yo'qligida biron bir voqea bo'lganmi bo'lmagan men so'rayapman xolos men bu narsani bo'lgan demayapman menga hozir yetalab kelib tarjimonlik qilib o'tirib hozir tarjimonlik qilib keldim men hozir agar bu narsa isbotlanmasa siz sudga berishga haqqingiz bor agar dokazatelstvo bo'lmasa agar isbot bo'lib qolsa keyin shuni bo'lib qolmaysizmi o'zbekistonda муж об этом не знает я не говорил ничего мужу hozircha nuriddinda xabari yo'q deyapti nuriddinda xabari yo'q deyapti bu narsadan hozircha sizda xabaringiz yo'q ekan eshityapsizmi aka nuriddin aka kim hozir Если что, связан чихмай турасыз. Кейн нам YouTube-дан көріп аласыз. Тыны гештіле апта. Хозы лекен связан чихмай. Мені айбы, үйдіп
bolamga qarab o'tirganim. Eshitdim. Yo'q, shoshmay turing. Shuncha erkak ichida menga yashash osonmikan? Begona yurtda. Mana degan kunlarim bor. Diqqatli eshitasizmi aka, sal chidab. O'zimni nomusim o'ylayman, shunchalik yo'q keldim men meni. Doğru. Bu boshidan tegma. Shu o'ta. Неправильно. Этого не было. Я сюда приехал не для того, чтобы родители опозорились за меня. Этого не было. Это все устроено, говорит она. По ее словам, что даже муж в курсе должен быть. И это он это все устраивает. Миллат парасы кима депти? Мана бу. Ну это все. Kim bana bu millet parası kıma dedi, uçurup taşlanlar da. Ben hiç kaçıyorum millet parası kıma gelmem. Dikkatli iştahımız. Я это все прекрасно знаю, говорит. Прекрасно это чувствую, говорит. Все это началось, это из-за ее сестры, говорит. Вот она, говорит, из-за сестры? Это сестры Тимура. Ну, Нуридина, Нуридина. У сестры какой интерес. Сейчас. Хам манарса Нуридин, iştahımız, а? Eştip durursunuz. Hamma narsa o'sha sizni opangiz. Men sizni opangizni haqorat qilish yo bironasa qilish niyatim yo'q. Prosta eshitaylik, shu siz tan oldingiz bu xotiningizni ovozi. Bu yerda ozgina endi sal ko'proq cho'ziladi. Faqat ishqib ertaga hozir butun bir tojikistonlik, o'zbekistonlik shu bollar bor-ku, g'azab bilan kechasidan uxlagani yo'q shu bollarni qidirib, ushlagan yeriga qo'l savol javob qilmay urib taylashi mumkin. Ayoq qo'lini sindiramiz degan insonlar ham bo'ldi. Tojikistondan tinimsiz ertalabgacha telefon keldi. Chunki Tojikistondan juda ko'p obunachilarimiz bor. Shuning uchun davay, diqqatni eshitaylik, oz qoldi o'zi. Yaxshi tushunarli qilib, siz bo'lmagan vaqtingiz, ya'ni bu kelinchakni eri bo'lmagan vaqti, mana shu kelinga uyiga borib, savol javob qilinganida nimalar gapirilgani mana aytilyapti. Ну, я перевожу просто. Я только перевожу. Она говорит, что это ее, его старшая сестра все это устраивает, говорит. Но с моей стороны таких действий не было. Говорит. Я готова принять любые доказательства, если они есть. Это ее слова. Ну, меня не надо, говорит, унижать, меня не надо вот, обвинять в том, что я не делаю, говорит. Не делала, говорит, лучше отпустит, пускай. Если мне не доверяет, если она до такой степени уже... Ну, Руден, гапермай турин, эштип турин, ильтимос. Ну, этого не было, это ее слово. И это все... Не могли бунака давалар борды были, сыгены смотан. Не надо кирпички апты были. Hozir do'stlar, mana hamma narsani hozir prekrasni yasini qilib, kim bilan gaplashgan, kim rashk qilgan, qayerdan bu tuhmat kelib tushgan, hammasini hozir aytiladi. Вы видели, что сестра его, сестра вашего мужа. Компьютерда eshita qaysi tarafdan ovoz yaxshi eshitiladi? Bu tarafdan, bu tarafdan. Qaynopis, diktofon, там камера o'rnatilgan. Ovqat qilaman men bolaga. Ana dediki, qo'yib qo'ydim ovqatingizni, dedim u bolaga. Menga zarar edi. Assalomu alaykum. Menga surgurich qilib berdim men shu ayolga. Keyin
opam aldan girdilar-da, kelib turib siz Timur bilan pichirlashib gaplashyapsiz. Nima deb gaplashyapsiz? Menga meni yomonlayapsizmi Timurga dedilar. Xo'p, endi to'xting. Давай, я узнаю, что это нарсала, не важно, а мама сама. Уша, уша, а так ещё у бизге касаться команды. Сөзи ещё была, но она шу. Туғлар қырдылар опам менге. Уша билан гаплашыпсан сен, уша билан жүріп сар дедилар. Энди шерде битта пауза берамиз. Мен вас түшүндүрүп, ясыроо кылып айтаман, чүнки бу жерде көп нерсе бар. Men Nuriddin o'zingizga ham tashlab beraman bu narsani. Chunki kechagi efirimizda o'sha Tojikistonlik aka-ukalarda shu bollarni, shu insonlarni xullas ism familiyasini aytayotgan paytingiz men aytdimki, shu aytmang kerak emas dedim, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Chunki bir insonlarni hozir men rasmini ham qo'yib chiqarsam bo'lar edi. Bu narsaga shoshilganim yo'q. Chunki baribir ikkinchi tarafni ko'rib bilmasak, hozir ularda ham oilasi bor, akasi bor, ukasi bor, singlisi bor, onasi bor. Bo'lmasam o'zimda g'azabimda hammasini aytib oldim. Shunaqa insonlarga, ya'ni o'sha birovni opasiga, birovni singlisiga yoki birovni xotiniga shunaqa tajovuz qiladigan insonlarga nisbatan o'zimni nafratimni ko'rsatdim. Endi bu yerda opangizni bilarmidingiz? O'sha kvartiradagi shu 89-yilmi, 90-yilmi shu bitta bola bilan gaplashib yurishini. Yo'q, bilmasdim men. Bilmasdingiz, ha? Men hozir sizlarni bitta narsani eslatib qo'yay. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Kimki birovni oilasini buzsa, u bizdan emas deganlar. Mana shuni ham aytib qo'yay. Men sizga shu uchun ham so'z berdingizki, meni oilam buzilmaydi deb. To'g'rimi? Ha. Vot, endi eshiting. Bu yerda aytilyapti, shu opangiz o'sha kim bilandir, shu yerda kim bilandir o'sha gaplashib yurgan, boshqa qilgan, keyin rashq boshlagan. Xullas, bu yerdagi narsa absolyutni tuhmatga kelib chiqyapti. Men sizga uni o'zini ham qo'yib beraman. I xohlasangiz, prosta men ommaga hozir bizlarda butun bir Tojikistonlik, O'zbekistonliklar diqqat bilan ko'rib turibdi. Chunki bu narsani o'z davom etkizaversak, men berdan o'zimcha ochiq olaraman. Erdan siz o'zingizcha shu narsalarni gapirib berasiz, o'zingiz bilgan bilmagan narsani, o'zingiz ko'rmagan narsani. Shu uchun ham i narigdagi musofirdagi aka-ukalarimiz bir-biri bilan solasol qilaveradi, bir-birini jag'ini yirtib. Bo'ldi, mana Nasimjon, endi men gapiradi. Mana shu gapni hozir to'g'risi qayerdan oldingiz birinchi buni bular zapis qilib sizga jo'natgan bo'lishi mumkin, mayli. Men Alloh taolodan siz oldingizda ham mana hammani oldida to'g'ri gapni gapiraman. Meni mana Ozoda ham o'tiribdi, opam ham o'tiribdi, xotinim ham o'tiribdi. Endi mana shu gapni to'g'risini lekin yolg'on gapirsang qiyomat kuni o'zing jazolanasan. Mana shu gapni to'g'risini biz xalqni oldida aytib berasan, qanday bo'lganini mana aytib berasan. Seni hech kim bosim qilmaydi, hech kim ishtimat demaydi. To'g'risini o'sha kuni nimaga Nuriddin perevodchikni oldida qanaqa degansan, keyin qanaqa deb bizga aytganingni hammasini to'g'ri aytib berasan. Seni aytgan gaplaringdan biz oxirigacha boramiz deb internetga ham chiqdik. Mana men telefonda xotinimga beryapman, o'zi gapirsin. Yo'q, Nuriddin, yana bitta narsani quloq soling. Kelin bola chin dildan yig'lab aytdiki, men erimni yaxshi ko'raman. Erimdan ajralishni xohlamayman degan gapni gapirdi. Lekin bizlar agar shu narsa bor-ku, mana shu yerda fitna bo'lib, yolg'on bo'ladigan bo'lsa, butun bir YouTube tayyor turibdi hozir. Tak. Eshitasizmi meni? Hamma narsani unutib, hech nima bo'lmaganda boshqa serialni boshlaymiz bizlar. Ha, men agar shunaqa bo'lishini men orzu qilganman, men boshida ishonmaganman, bunga men shunchalik ishonganimda bunaqa ishni qila olmaydi deb o'ylaganman. Tushunyapsizmi narsani? Endi qarang, endi men bu haqiqat, mana o'zi aytsin, bu haqiqat. Siz bitta narsani eshiting, Nuriddin. Nuriddin, siz bitta narsani eshiting. Mana ko'rapsiz, internetga har qanday narsalar chiqyapti, boshqa bo'lyapti. Lekin men sizga aytmoqchi bo'lgan gapim, bu yerda o'sha ish agar xudo ko'rsatmasin bo'b o'tgan taqdirda ham
bu yerde sizde 80 foiz aybiniz bor. Daha 90 foiz deysem on böyle adı. Nima uçun? Spotlar bir aman sizge. Kaysi erkek kişi hotununu musofir yurtta bir ayolga iş onadı. Hiç kaçan ayol kişinin ayol kişiye iş onu bömeydi. Ayoldu özü bir ojisa. Bir ojizaga başka bir ojizanın iş onu ketip bömeydi. Şimdi sizge cevap versem bular mı şu gertizge? Beymal ol cevap verin. Ha, biz u bolalar kiymasidan oldi alohida turgan paytimizda ham bu yerda opam bilan akam turibdi, biz boshqa kvartiraga ketdikda ayolimni olib boshqa kvartiraga alohida kvartiraga ketganman. Alohida kvartiraga olib ketganman. Keyin odamlar bari ishdan charchab keladi, borib ovqat qidirib o'zim uyda zerikyapman deb kechikib ketib, olib keling, olib boring deb olib kelardim, ovqat kiritirini yuvardi, yana olib ketardim. Ondan keyin ki bu kvartirada zerikli yapman dedi. Başka yaka çıkaylık dedi. Şimdi başka yaka kvartiraya çıktık. Başka kvartiraya. Hop. Ben şu Umar Akayan etmedi. Ben şu pirivot kılı yaptı ki ben şu Uruz'u geldim. Hop. Ha. Bu insan diyem tanıyorsunuz. Yakşı insanlığı ne bilersiniz ha? İli yalgın, yalgın şu insan mı? Bilemem bilemem. Yakşı bilemem. Yakşı bula. Bu da alakada kvartirası ki alakada kanatlı ki çıktık. Bunlar iri hatun, biz iri hatun. Ürdüm. Bir hafta turdik mi? Hoş. Bir hafta turganımızdan keyin bu etki gördüğün zirketler. Barımın uşakta boru reylik dedik, geldik. Kegenden ki, ne geyin ya, kitti uşak kuvvetleri geldi. Dedi, kurdik, hemen yakışa yürüp dedisa. Bir anda zirik yaptım, bir koyla bulup, yaşaylık şimdi hareke bula dedik. Kaldı uzu. Yok, siz hozir ayting, siz u, böpte, u narsa böldü, bu narsa böldü. Sizler bir tane sana konkretli menge aytinglar. Sizler hozir danli moment. Şu narsa haqiqatdan ham bo'lganmi yo'qmi? U ertaga samasi voy, ertaga men video qilaman. Shu bu to'rtta bola qo'lga tushadi ham. Ular mojit qochmayotgan hamdir. Chunki bilmayman to'g'risi hozir butun bir O'zbekistonda va o'sha Tojikistonda diasporalari uje ayoqqa turgan. Chunki bu narsa juda serioz narsa. Judayam seriozni. Ha, hammani ayoqqa turg'izganman. Tushunyapsizmi? Bu prosta hozirgi tema bilan, hozirgi o'sha primoy efirimiz bilan bu temani yopib qo'ymayapmiz. Prosta sizlarga yana bitta shans, если что, agar mobodo bu tuhmat bo'layotgan bo'lsa, sizlar smeyni, o'zlaring o'ylab ko'rib bir og'iz menga aytsalaring, men hamma yerdan internetdan tozalattiraman, o'zim chiqib hamma narsani o'zim chiroyli qilib tushuntiraman. Şu sizlarga tosh otilmaydigan, zararli tekmaydigan, biz söz beramiz, hamma narsani unutishgan. Yo'q, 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 biz oxirigacha boramiz. Biz haqiqat tomonidamiz. Biz oxirigacha boramiz. Bunaqa qilgan bilishimiz kerak. Biz nima uchun bunaqa bular tajovuz qilib, orqasida kim turgan hammasini bilishimiz kerak. Lekin kelin, kelin nimaga unday dedi? Mana shu savolga javob beringlar mana, kelin. Kelinga o'ziga telefonni beraman, o'zi javob beradi mana. Bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men bu savolingizga mana bitta erimni o'ldirish birinchidan, bolamni o'ldirish, meni o'ldirib yuborish hammamizda. Nima sababdan shunchalik kim unga yordam beryaptiki bizni o'ldirib yubormoqchi? Maqsadi nimaligini bilmoqchiman. Siz to'xtang. Siz kimsiz? Opasimi, ayolimisiz? Ayollarımı. Endi eşitin, dikkat bilen. Siz nimaga perevod çıktı olduğu bu narsa o'sha yalg'onligi hiç qanaqa tajovuz bo'lmaganligini aytgansiz. Bu yerde endi boshqa masalaga o'tish niyatim yo'q. Keling shu savolga javob bering. Nimaga bu gapni gapirgansiz? Men unda dorini ta'sirida bo'lganman. Qandaydir rasa boshim og'ridi o'sha kuni. Qanday dori dorini ta'sirida bo'lish mumkin? Qanaqa dori? Bilmayman, menga qanaqa dori berganini bilishni xohlayapman o'shani. Tarkibida nima borligini bilishni xohlayapman. Siz menga qarang, kelin. Men sizni tarafingizda olib, butun xalq borku, bitta sizni tarafingizda olib bu yerda turibmiz-da hozir. Qolgani o'sha sizni eringiz o'zini yo'lini topib ketaveradi. Yoki ana opasi o'zini yo'lini topib ketaveradi. Bu yerda siz bola bilan, go'dak bilan qolib ketishingiz mumkin. Shu uchun hisobiga ham men eringizdan so'z oldirdimki, shu men so'z beraman, hech qanaqa ajralish bo'lmaydi deb aytishdi. Lekin
bitta yolg'onni ustidan qayta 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 yolg'on. Bitta ayolni fitnasi, bitta ayolni fitnasi 40 ta tuyaga yuk deydi-ku, hozir butun dunyoga yuk bo'lib qoladi. İşonim çünkü bir yerde Özbek seli Özbekistonliklar bilan Tojikistonliklar turibdi. Çünkü ben Tojikistonliklarda özüge bazılarga savol berdim ki agar 4 ta Özbek yigiti bir Tojikistonlik kızdı şunaqa bir yillab zo'rlaganda nima qilar edilaring deganimda nima bo'lar edi deganimda aytishdiki bizlar qarab turmasdik. Urush bo'lib ketar edi degan gapni gapirishdi. Lekin men shu urush bo'lmasligi uchun juda chiroyliqa birinchi bo'lib Tojikistonlik aka-ukalarimizni o'zlariga qo'yib berish uchun o'zlaring davay o'zlaring kontrol qilinglar. Urasizlarmi, tepasizlarmi, davay hal qilaylik degan ma'noda qilib murojaat qildim. Shunisini ham o'ylab ko'ringlar lekin. Bu narsa agar bularga tuhmat bo'ladigan bo'lsa, tuhmat emas. Agar men mobod aytayapman, prosta tuhmat bo'ladigan bo'lsa, ishoninglar, bu juda bir qattiq ketib qoladi. Bilishim kerak nima uchun shunchalik menga. Mana qarang, endi shoshmang, endi to'xtang. U bolalar chiqib ketganiga necha kun bo'ldi? Ancha bo'ldi. Qancha? 20 kun, 1 oy. Qancha bo'ldi? 2 oydan o'tdi. Yo'q, 1 mayda chiqib ketdi. 2 oydan 2 oydan o'tdi? Qancha bo'ldi? 1 mayda chiqib ketdi. 1 may, mayga qancha bo'ldi? 1 oy bo'ldimi, 1 oydan o'tdimi? Ha? Endi bu zapis qachon olindi? 11 kun oldinmi? Bu zapis qayerdan keldi? Keladigan joydan keldi. Nasimjon, men bu zapisni Umar akami yo Alekmi berganini bilaman, lekin bu haqiqat, bu o'sha kuni o'zi. Shoshmang, bitta savolda mana. Ular 1 oy oldin, 1 oy oldin chiqib ketgan bo'lsa, u Tojikistonlik bolalar. Bu zaps 11 kun oldin bo'ladigan bo'lsa, bu 11 kun oldin o'sha ular chiqib ketdi, o'sha adabada bo'ldi, kimlardir qayergadir uchrashdi, qayerlargadir yozib berdilaring, lekin 11 kun oldin yozilgan narsa, buni qanday qanaqa dorini ta'siri bo'lishi mumkin? Yo'q, 11 kun emas bu. Bu noto'g'ri ma'lumot. U yerda noto'g'ri. Noto'g'ri. Aprelda bu bo'lgan. 23 aprelda Maraka shu kamera qo'ygan bola kelib, hammasini o'rtaga olib, menga gapirgan ular. Endi mana bitta narsani aytib qo'yay men. Bu yerdagi zapis chislosi bilan turibdi-da. Chislosi bilan qachon olingan? O'sha chislo noto'g'rida. Odamlar bitta narsa, yo'q, shoshmang. Chislo bitta narsada, shoshmang. O'sha Alek degan odam videoni olgan, o'sha videoda ham men o'zimni holatim agar o'zimni holatimni ko'rsam, hammasini isbotlab beraman. O'sha videoda ham bor. Ular montaj qildi. Yo'q, montaj emas, bu yerda hech narsa bo'lmagan, hammasi yolg'on. Degan gapni nima uchun ishlatdingiz bo'lmasam? Yo, perevodchikdan qo'rqasizlarmi? Yo, sizlarga bosim qilmoqdimi? Bosim qilmagan, men uni maqsadi nimaligini bilib olish maqsadida aytdim, chunki boshim ham og'ribdi. Qarang, siz ularni maqsadi nima bo'lishini shoshmang. To'xtang, stop, stop. Men gapiraman bu yerda. Mikrofon menda turibdi. Keyin mikrofonni berib qo'yaman sizlarga. Endi qarang, uni maqsadini bilish uchun bitta yolg'on, buni maqsadini bilish uchun bitta yolg'on. Endi bu yerda butun bir 100 ming ta odamni maqsadini bilmoqchi bo'lib yana yolg'on gapirilmayaptimi degan fikr keladi. Yo'q. Prosta sizlar meni kechiringlar. Biz O'zbekistonlik bo'lib turib, biza Tojikistonlikmi, Qirg'izistonlikmi, qaysi aka-ukamiz bo'lsa, qo'ldan kelguncha yordam berib kelganmiz. Lekin bu yerda iltimos sizlardan bizlarni millat, mana bu millatlarning ichiga ana parokanda somanglar. Bitta o'ylab ko'ringlar. Bitta qaysidir bir iplosi deb, qaysidir bir bolani yaxshi ko'rib qop. Bu yerda bunisi rashq qilib, bunisiga tuhmat qilib, iltimos sizlardan. Iltimos. Mana hamma narsani unutamiz deb turibmiz. Va'da beryapmiz. Sizlarga puldan yordam kerak bo'lsa, yordam beramiz. Lekin hozir men aytayotgan, mo'jiz sizlarning gaplaring to'g'ri bo'lib chiqishi mumkin. Bu narsani faqatgina ertaga bilishimiz mumkin. Chunki ertaga uje o'sha diasporalar, o'sha kerakli odamlar, o'sha qonun taraflama ham, ko'cha taraflama ham hamma narsa razbiratsiya bo'ladi. Men hammasiga roziman.
Hamasiga rozisiz. Oxirini bilishim kerak. Nimaga erimda bo'landi, meni o'ldirmoqchi bo'lganini sababini bilishim Siz kerak. o'ldirishni yig'ishtiring. Sizga tajovuz bo'ldimi? Shuni ayting. Hozir ayting. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, hammasidan bo'ldim. O'sha yoshi katta insondan ham qolgan o'sha 4 kishi bo'ldi, 4 kishi dedingiz. O'sha 4 kishi taraflama tajovuz bo'lgan. Siz hammas, o'sha hammasi o'sha qo'pol qilib aytganda o'sha qo'shilish bo'lgan, sizni qo'rqitgan, iyi qo'shilgansizlar. Shuni bilyaptimi? Shunaqa. Shunaqa. Bo'ldi. Agar haqiqatdan ham rost bo'lsa, ishoninglar. Kecha menga shunaqa insonlar telefon qildi. U bolalarda kim bo'lishidan qat'iy nazar, qat'iy nazar kerakli yergacha olib borishadi, ishoninglar. Faqat inshaalloh. Ha, faqatgina bitta narsani yana boshqatdan ham o'ylab ko'ringlar, sizlarga vaqt dastatishni ertagacha dastatishni o'ylab ko'ramiz, chunki men to'g'risi juda anaqa hurmat qiladigan insonlarim Tojikistondan juda ko'p. Men o'sha sigaret chakmaydigan, ichmaydigan insonlarni ham ko'rganman. Har doim ibodatda va Xudodan qattiq qo'rqadigan insonlarni juda ko'pini ko'rganman. To'g'ri, ichidan ba'zi bittasi chiqishi mumkin, u narsa o'zimizga ham to'lib o'tibdi. Hozir bizlar chisti ana shaytonning lashkariga qarshi kurashyapmiz-da, bizlar Xudoni bandasi, payg'ambarimizning izlaridan ketyapmiz deb, bizlar hozir chisti o'sha agar sizlar aytadigan gap rost bo'ladigan bo'lsa, bizlar chisti shaytonning lashkarlari bilan kurashyapmiz. Chunki u lashkardan 5 tasi ana Peterdan chiqdi. O'zlaring ko'rdilar Rustam Rahmonovni kanaldan. Hozir endi mana Krasnoyarskdan chiqyapti. Shuning uchun bu yerda hammamiz birlashib, bu yerda o'zbekmizmi, yo tojikmizmi, uni qizig'i yo'q. Faqat haqiqat bo'lishi kerak. Lekin ogohlantirib qo'yaman. Agar bu narsani isbotlab bera olmasalaring, yolg'on bo'lib chiqadigan bo'lsa, sizlarni o'zlaringni jinoiy javobgarlikka tortilishlaring mumkin. Mayliga, Nasimjon, endi biz birovni bolasini yetim qoldirib, bunaqa tuhmat qilib, nima qiladigan odamlar emasmiz. Bular shu ishni qildi, buni ugrajab qildi, shu ishni qilib. Aka, mana eshiting, Nuriddin. Nuriddin eshiting, men eshitingda. Agar shu narsa haqiqatdan ham rost bo'ladigan bo'lsa, men aytyapman sizlarga. Men o'zi o'rtada pozitsiyaga turibman-da. O'sha sizlar aytgan gap haqiqatdan ham o'zi o'sha kerakli odamlar o'sha kapat qilib boshlagandan keyin hamma haqiqat yuzaga chiqib keladi. Sizlarga qanaqa yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlar to'g'ri gapirayotgan bo'lsalaring, sizlarga tayyor bizlar yordam berishga. Lekin aytib qo'yay, bu yerda o'zi vabshe eta umuman olib qaraydigan bo'lsak, men boshqa umuman qolganlarga aytmoqchiman. Eplab xotinini Rossiyaga olib borib eplab yurganlar sizlar krasavchiksizlar. Lekin eplolmay qolib, strahovka qilmagan insonlar luchi xotinlaringni olib bormanglar Rossiyaga. Bu meni prosta iltimosim. Prosta yo'q. Prosta iltimosim, chunki strahovkani yaxshi qilish kerak. O'sha odam o'zini birinchi strahovkani yaxshi qilsa, qo'shnisini o'g'ri tutmaydi. Meni xo'jayinim ham juda yaxshi insonlar. Namozlarda o'qidilar. Har doim menga yaxshi qaraganlar. Ota-onam qilmagan yaxshi deylar, shu insondan ko'rganman men. Mayli, xo'p. Sizni eringizni hozir men dayusga chiqarib qo'yayotganim yo'q. Siz bitta narsani to'g'ri tushuning. Men aytmoqchi bo'lgan narsamni opchi qilib aytyapman hozir. Butun ommaga aytyapman. Butun o'zi mana tojikistonlik, o'zbekistonlik hamma kuzatib o'tiribdi. Men boshqalarga ham aytyapman. Shu to'rtta begona erkakni ichiga to'g'ri, sizlar o'zlaring imonli, insofli bo'ladigan bo'lsalaring, qolganlarni ham shunday deb o'ylashlaring mumkin. Lekin adashib qolishlaring ham mumkin. Qolganlarni ham yaxshi deb o'ylamanglar. Mana shunday yomonlar chiqib qolishi mumkin, mana shunday 4 ta 5 ta zo'ravonlar chiqib qolishi mumkin. Keyin 4 so'm 5 so'mdi deb qayergadir kvartirani uborkasiga chaqiradigan bo'lsa, 4 ta 1 begona erkak kishi chov bormanglar xotin-qizlar. Bu prosta iltimosim. Chov borib bir baloga qolasizlar, 3-chi etajdan tushib ketib, keyin yotasizlar. Bu nima ahvol bu? Nazimjon, men gapirsam bo'ladimi? Gapiring, eshitaman. Sizni yomon ko'rayotganim yo'q. Prosta men hozir umuman qilib aytyapman, opchi qilib aytyapman hozir. Ha, Nazimjon, men O'zbekistonga ketishdan oldin bularga aytganman, opam ikkalalaringni boshqa kvartiraga olib borib, ularga kelganimdan keyin yana
boshqa kvartiraga chiqib ketaveramiz desam, bular aytdiki, nima qilasiz, ortiqcha pul sarflab shu yerda turamiz, bu bolalar yaxshi bo'ladi, bularga nimaga nima qilyapsiz dedi. Endi baribir endi ishonmayapman, olib ketaveray yo bo'lmasam ikkita odamim bor, oldida ketasan, bolani o'rtadagi sidina ikkita odam ketyapti. Bo'ldi, uni aytdingiz, men tushundim sizni. Men уже test tushunadigan bo'lib qolganman. Men уже mana bu YouTube'ga просто psixolog ham bo'lib qoldim. Nima demoqchi bo'lganingizni bildim, i eshitdik. Aytmoqchimanki, ayol kishi erkak kishini bir qiyshiq qabrg'asidan yaralganda, tushunasizmi? Ayol kishining gapiga quloq solib, agar shunday adashgan bo'lsangiz, vot rezultatini ko'rib turibsiz. Shuning uchun ayol kishi nima degan taqdirda ham siz o'zingiz fikrlashingiz kerak. Tushunasizmi? O'zingizni shaxsiy fikringiz, o'zingizni uyingizdagi kursingiz bo'lishi kerak. Tushunasizmi? Yo, mandayda ko'p erkaklarni ko'ramanda, o'sha xotinini chizgan chizig'idan chiqmaydi. Ey erkaklar, to'g'ri, men uyga kirgan shoshmay turing. Opam ham ishonaman, men bular bunaqa ish qilishiga ishonmagan, men bularni naqa deb o'ylamayman, bular to'g'ri, lekin bularga tajovuz, bunga tajovuz bo'ldi xotinimga. Opam unaqa ishdan bu bola bilan to'g'risida unaqa yomon muomalada gaplashmagan. Faqat bu aytmoqchisizki, hozir yo'q, siz aytmoq, shoshmay turing. Siz aytmoqchisizki, xotinim bu yerda yolg'on gapirdi deb. Hozir oldiroq aytgan aytdingizki, xotinim bo'ldi, rost gapiradi. Xotinim nima desa, shu to'g'ri deb aytdingiz, to'g'rimi? Xotinim hammasini rost gapirib beradi o'zi deb telefonni berdim, ha? Bo'ldi, значит, men o'sha xotiningizni ovozini ham qo'yib berdim, u ham rostda. Uni qanday atkas qila olasiz hozir? Yo, o'sha paytda o'zimni sastayanamda masidim. Bu bular menga nima chektirgan, nima o'qilgan, o'shani mana endi o'qiyapman deyapti. Tushunyapsizmi? Ko'p narsalar meni esimdan chiqib qolar edi. Nimaga? Mana bundayda bitta narsa aytmoqchiman. Hozir mana уже qattiq sola-solib bo'lib ketyapti beg'i. Men xafa bo'lmasa sal prikolniroq qilib gapiraman. Xullas, qaysidir narsa esingizdan chiqib ketdi-yu, lekin bu yerda hozir уже Peterda yoki boshqa yerlarda o'sha o'zbeklar, tojiklar bir-biri bilan shunday mehribon bo'lib yashab turgan yeriga bir-biri bilan urush qilib ketgan insonlar bo'layapti. Mana shu videolardan keyin. Bunisiga nima deysizlar? Sizlarda prosta eslaringdan chiqib yolg'on gapirib qo'yishlaring yoki birovga tuhmatib qo'yishlaring bu oddiy narsa emas-da, shuni to'g'ri tushuninglar-da. Men aytmoqchimanki, akamisiz, ukamisiz, obsh aytaman men. Men obsh gapirayin. Sizga qarab gapirmang. Men obsh qilib gapiraman. Men uylangan paytim Men o'zim, menga hech kim o'rgatmagan hech narsani. Men birinchi bo'lib xotinimni o'sha ko'zini qo'rqitishga harakat qilganman. Ya'ni o'sha hovliga kirib yo'talgan paytim xotinim uchib tushar edi. Men ana shunday qilib qo'rqitganman. Men uni urmaganman, so'kmaganman. Sizlar ham bir yo'talinglar, uyga bir erkak borligini sezib tursin ayollar. Qattiq-qattiq yo'talib turish kerak uyga. Men buni obsh narsa qilib aytayapman, chunki ba'zida to'g'ri, ba'zida gapiryapsizmi hozir endi? Yo'q, men bu narsani sizga tegishli qilib aytayotganim yo'q men. Просто o'sha gapni aytib olishim kerak edi, oldiroq o'zi boshqa efirlarimda aytishim kerak edi. Shuning uchun mana hozir aytayapman. Qattiq-qattiq yo'talib turish kerak. Ba'zida to'g'ri, erkaklar adashadi, ayollar to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ba'zida. Lekin baribir ham hamma aql, hamma narsa o'sha erkakni o'ziga bo'lish kerak birinchi o'chiratda. Keyin o'zimni xotiniga o'rgatish kerak, o'rgatib ketaverish kerak. U oiladan, u o'sha boshqa oiladan, o'zini oilasidan qanaqa tarbiya olishidan qat'iy nazar, qanaqa tarbiya bilan kelganidan qat'iy nazar, erkak kishi faqat o'zini, o'sha o'zi birinchi o'chiratda iymonli, insofli, xudoni yaxshi taniydigan inson bo'lishi kerak. Ikkinchi o'chiratda keyin o'sha bilgan narsasini o'rgatish kerak. Bo'ldi, men boshqa gapim yo'q, sizni eshitaman. Men prosta bu YouTube'ga gapirdim. Men Qur'onda ushlab ham aytdim. Men o'z xohishim bilan u Temur bilan bo'lmaganman deb aytdim. Mana Allohga shukr qilaman, shu kungacha menga hech narsa qilgani yo'q, farzandimga ham, oilamga ham. Alloh saqlab turibdi bizni. Yo, Xudo bor. Allohga shukr. Bo'ldi, bu yerda faqat Temur, shoshmang. Shoshmang, bu yerda faqat Temur dedingiz, boshqalarchi, boshqalar bilan ham shunday ish bo'ldimi? Boshqalar bilan ham o'z xohishim bilan bo'lmaganman. O'zlari shu narsani o'sha sizni majburlab, o'sha chaqaloqqa pichoq tirab,
öldüraman söyleman deyip öşe oylangın da kılaman deyip korkutuşken sana işte doğru çekizgen, mu? çektirgen, doğrular birgen. Böldü. Sılar yakşı eştim. Ertege, ertege kuda koğulasa, ertege bu narsan özlerin körüp ötasılar. Men bütün bu olmaga özlerin hamaların körasılar, uok bölasılar. Kuda koğulasa ertege, iyi öşe, birinci uçuratta öşe Tojikistonlik ve kır, Özbekistonlik öşe diasper, iyi şu köçege, köçege yürgenler var, köçe taraflama, iyi öşe konun taraflama, kaysi taraflama böseyem, o insanlarda uçulap oladigen tahtırlarında ham. Prosta urmanlar, sökmanlar, hamma narsa prosta mirni hal bo'lsin. Chunki bu narsa yolg'on ham bo'lib chiqishi mumkin, rost bo'lishi ham mumkin. Shu uchun prosta ushlab, mana o'zlaring iltimos qilaman, i menga mana shu butun bir ommaga mana shu narsani yoritib berishimga yordam berasizlar degan umiddaman. Siz bilan hozir prima efirdan keyin. Nazimjon, uzr. Nazimjon, gapingizni bo'ldi. Men opasiman, boyasi bilan aloqaga chiqqandim. Xo'p. Biz rost gapiryapmiz. Qur'on dushlab gapiramiz. Opa, bitta pauza beraydi. Bitta gap, bitta pauza beraydi. Yaqinda efirimda tirik murdalar haqida gapirdim. Aha. Tirik murdalar haqida men u narsani qo'yganimda endi qo'yaman, Xudo xohlasa, ishoninglar. Haqiqatdan ham chin dildan videoni nomi ham, videoni o'zida ham haqiqiy tirik murdalarni ko'rasizlar. Men ispotlab beraman, umrlaringda bunday video rolik ko'rmagansizlar. Men buni ham ispotlab beraman. Chunki shunaqangi roskoy odamlarning yolg'onchiligini ispotladik. Endi uni ishoninglar, любой aloqa Gollywood kinolaridan ham qiziqroq. Shuning uchun men bizlar rost gapiramiz degan gapga men уже hech kimga ishonmay qolganman. Prosta sizlar dardlaringni aytinglar, haqiqat bo'lsa men chiqib ko'rsataman. Mayli, siz xoh ishoning, xoh ishonmang. Xalq xoh ishonsin, xoh ishonmasin. Lekin biz bu gapimizda umrimizda oxirigacha turamiz. Biz hech kimni aldaganimiz yo'q. Hech kimga tuhmat ham qilganimiz yo'q. Bu ugroza, buni tajovuz qilish, bu narsalar qanday tuhmat qilishi mumkin? To'g'ri, u bola men bilan gaplashgan. Ukam O'zbekistonga ketgan paytda, kartoshka paytda, kartoshka terib qaytardim. Ana shunda meni boshim aylanib ko'nglim aynigandan men dedim o'zimga yomon his qilyapman deb o'sha Timur degan bolaga aytganimda o'zini jonida nimaga duri bilmadim desam kuxnada men bilan gaplashib o'tirganda aytganki baravar seni sokinga dorisi berishi mumkin degan men ko'chada hech qanday bolalarni qo'lidan sok ichmayman yoki suv ichmayman o'zi shaxsan o'zini puliga 3 marta test olib chiqib berdi. Opa, opa, bitta narsani. Opa, bitta narsani eshiting. Sizning hayotingiz, sizning hozir hayotingiz to'g'risi hech kimga qiziqi yo'q. Hammaning o'zi tashvishi, o'ziga yetarli bo'lib turibdi. Ertaga, mana prosta sabr qilinglar, men aytadigan narsamni aytib bo'ldim. Men birontasi bilan hali siyozga chiqqanim yo'q bu bolalar bilan. Bu o'sha 4 ta inson bilan birontasi bilan siyozga chiqqanim yo'q. Menga faqat o'sha rasmlar turibdi. Ism familiyalarini bilaman. İyi, kerakli odamlarda özü şugullanıp yotibdi. Ular bilan hali siyozga chiqqanim yo'q. Men ularda dardini eshitib, yoki himoya qilish niyatim ham yo'q. Biron kishi hali chiqmadi, bu bolalarni himoya qilinglar degan gapni gapirgani yo'q. Shuning uchun bu bolalarning kimligini ham bilmayman. Hech kim menga himoya qilinglar deb biron iltimos qilib, yo bir qarindosh urug' aymoq bo'lmabdi bera. Hech qanaqa bir o'sha aytadiku, beri urug' aymoq olib ketdi deb. Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Shu uchun mana agar aybdor bo'lsa javobini oladi. Bo'ldi. Sizlarga efirdan keyin aybdor. Bo'ldi. Aybdor. Bo'ldi, aybdor bo'lsa shuncha ish qiladingiz, shuncha inson chora ko'rmaydi. Chora ko'riladi. Sabr qilinglar, mana ertaga aytayapman. Sabr qilinglar. Ertaga kerakli odamlar o'zi siyosatga chiqib, videolar bo'lsa videolar tayyor. Menga qarang, singlim. Menga qarang singlim, siz bitta narsani to'g'ri tushuning. Butun O'zbekistonlik, Tojikistonliklar sizni himoya qilishga tayyor turibdi. Sizga agar tajovuz qilgan bo'lsa o'sha ifloslar, ishoning, kerakli joyigacha olib borib kelamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Gap tamom. O'chirib qo'ydim, boshqa ilojim yo'q, chunki bilasizlar, xotin-qizlarning gapi ko'p bo'ladi. Endi do'stlar, to'g'ri, bu yerda mana
juda bir o'sha asabga tegadigan rolik bo'lyapti, juda asabga tegadigan mana to'g'risi men kecha ertalabgacha pashta uxlaganim yo'q. O'sha ba'zi bir akalarimiz bor, obunachilarimiz bor, o'zimizni jigarlarimiz bor. Erinmay Sankt-Peterburgdan Moskvaga kelib, tong saharda men Moskvaga yetib keldim. Hozir Krasnoyarskiga ketyapman. Menga telefon nomeri Tailand degan akalarimiz hozir ko'rib turgan bo'lishi kerak. Именно mana shularni himoya qilish uchun moshin bilan ketishdi. 4 kishi, 5 kishi. Shuning uchun do'stlar, ertangi efirimni kutib qolasizlar. Undan keyin o'sha tirik murdalar haqida rolik qilaman. Iltimos, o'zlaringga ehtiyot qilinglar. Eplasalaring olib boringlar. Bu akamizga tegishli emas, hammaga tegishli. Rahmat hammalaringga. Sog' bo'linglar.